Bo'pti, qaynota. Bo'pti, kuyov, yaxshi bor endi. Hop. Qaynota, aytmoqchi, qaynona. Bu 100 so'm 100 so'm tashlab Ha. bir choyxonaga borib o'tirmaymizmi ikki kishi qaynota kuyov bo'lib? Jon derdim, ko'rmayapsan qaynonang. Ishdan chiqishim bilan qayerga ketyapsiz? Qachon kelasiz? Nima nega ketyapsiz yoqqa Buni deb? yo'li bor. Qanaqa yo'li? Bir uyqu dori berib uxlatsak bo'lmaydimi? Shungacha 15 yildan beri uyqu dori beryapman. O'zim uxlab qolyapman-ku. U uxlagancha. Shunaqa ahvol endi nima qilamiz? Bo'pti. Bo'pti, yaxshi bor. Salom aytib qo'y hammaga. Gapini qaramni. Ham qizimni beray, ham choyxonaga olib borib mehmon qilay. Undan ko'ra meni uyimga kelib yashayver bola chaqang bilan. Ya.